Sherobod tumanidagi Katta hayot mahallasida joylashgan jami masjidi binosi ichida fuqaro va shu masjid kotibining o'zaro janjallashish oqibatida mutxish voqea sodir bo'ldi. Xo'sh, vaziyat nega bunday tus oldi? Qotillikda ishlatilgan oshxona pichog'i qayerdan kelib qoldi? Yoki bu rejalashtirilgan edimi? Nizo bo'lgan, lekin bu holatni men qilaman deganim yo'q. Men keldim. Holat o'sha kun 22-dekabr kuni bo'lyapti. Soat 8'lerden ötüp yengeniz bir bayram oldu, bir bozorga borup narxlarni biling dedi. Qaytishga bir mana pichog'im olib keng dedi. Mana oshxona pichog'i. Kirdim, narxlarni birdim, bir ikki narsa oldim. Keyin bitta pichog'im oldim. Aytganda menga. Keyin menga buyruq chiqarib qo'ygan ekan, ishdan ketdi deb. O'shani gaplashaman deb masjidga bordim, kirdim. Ko'p so'zlar bilan haqorat qildi. Shu oshxona pichog'i choponimni cho'ntagiga edi. Bozorligim tashqariga, u berga edi. Shu jahl ustiga o'zimni bilmay oldimda, bir marta sanchdim. Bir marta sanchib, shu so'z ketdim. Endi afsusda men shayton bir yo'ldan urdi. Ming-ming pushaymon men endi. Jahl chiqqanda aql ketadi. Bu bor gap. Buni ushbu voqea misolida yana bir bor ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. Ikki fuqaroning nizosi sabab jabrlanuvchi hayot uchun xavfli tan jarohati oqibatida shifoxonaga olib ketilayotgan vaqtida aniqrog'i yo'lda vafot etadi. Mazkur holat yuzasidan Sherobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyatga jazo muqarrar, ammo bir insonning bevaqt hayotdan ko'z yumgani achinarli. Aslida eng muqaddas manzillardan biri, ya'ni masjidda bu kabi holatning sodir bo'lgani dilni xufton etadi. Hozir ko'pchilikning xayolidan kechayotgan o'y-fikrlar deyarli bir xil. Ya'ni ikkala tomondan biri og'irroq bo'lganda ehtimol voqea shu yo'sinda yakun topmas edi-ku. Malohat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar.